Ilohi amin. Menga ham shunaqa jinnicha baxt nasib qilsin. Hayotimga U bu narsa pishirib beraymi, kech qolib ketdik. Yo'q, qayerda yuribsizlar o'zi? Soat allamahal bo'lib ketdi-yu. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Kech bo'lganda nega uyda achik taqib olding? Ana, so'rang oyi keliningizdan. Nima bo'ldi? O'qishimdan chiquvdim, bir bola keldi. Keyin menga gap otdilar, ular urushib ketdilar. Hamma yog'ini qovib tashladi. Voy, o'zi ham ko'zim chiqib ketdi. O'zing ham ko'karganmi sen bolani? Urishdilar deyapman, oyijon. Voy. Qilmang, to'xtang desam ham, yo'q, bordilar, urdilar. Yo'q, esing joyidami seni? 0,2 qilib yuborsa, menga shu kammi? Qilsin, oyi, qilsin. Nega meni xotinimga qaraydi? Qayoqqadir yozib qo'yganmi seni xotining deb? Bitta seni xotining bormi? Ha, ko'z bo'lgandan keyin qariydi, chiroyli bo'lsa. Urush kerakmi shuning uchun? Yo'q, men qanaqa qarab turaman unga qarasa? E, to'g'ri, shu turish mumkin-ku. Turishingni qara. Yaxshimi shu endi? Yarashgan-ku, oyi, qarang. Ha, judagina yarashibdi. Ha, endi. Nimadir tayyorlab beraymi, oyijon? Rahmat, qornim to'ydi sizlarni ko'rib. Zo'r narsa tayyorlab berdinglar. Oyi, xolisangiz ketdi, restoranga borib ovqatlanib kelamiz. O'zinglar mazza qilib yeb, ovqat yeb kelganda o'ylash kerak edi. Yo'q, biz yeganimiz yo'q, oyijon. Ovqat yemadik, kalta yedik, oyi. Ha, kalta yeganinglar aniq bo'pti. Sizsiz tomog'imizdan ovqat o'tmaydi, oyijon. Aylanib ketay o'zimni qizimdan. Hozir bo'lmasa kartoshka bilan go'sht qovurib olaman. Bo'ladimi? Shunaqa qilinglar, hammamiz birga ovqat yeymiz. Anaqa akosh ko'zini yuvamiz.